21 aprel sanasida tavallud ayyomini nishonlayotgan men uchun aziz va ardoqli insonim, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ilohim umringiz chinordek uzun bo'lsin. Biskvit tortlardek totli va mazali, asriy kitoblardek sermazmun, Rafaella kabi shirin bo'lsin. Hayotingizdan baxt, ostonangizdan omad, uyingizdan xayr va barokat, qalbingizdan mehr muhabbat arimasin. Shodlik quvonchlarga bo'ling hamxona. Baxtsizga bir umr bo'lsin koshona. Qutlug' bo'lsin sizga ushbu shodiyona. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Qalbingiz doimo quvonchga to'lsin.